Zarifboy hozirgi paytda bizning mamlakatimizda eng yirik olim, hatto alloma darajasiga ko'tarilgan inson. Buning sababi bor. Chunki Zarifboy insonning ruhiyatini tushunishda, uning qalbida qanday gaplar kechyapti, uni nima tashvishlar qiynayapti, qanday g'amlar uning yuragini o'rtayapti va qanaqa qilib o'sha g'amlardan, anduhlardan, tashvishlardan qutultirish mumkin? Bu mustaqil bironta bir kasallik jihatidan paydo bo'layaptimi yoki uning markaziy nerv tizimasiga bo'layotgan tashqi muhitning ta'siridan bo'layaptimi? Mana shularning hammasini bir pasda aniqlab ajratib oladigan inson. Va bunday darajaga kelish uchun u kechayi kunduz mehnat qilish kerak, o'qishi kerak va o'qiganlarini o'qib olish kerak. Men Zarifboy to'g'risida yana bitta narsani aytmoqchi edim. U kishining ilmiy ommabop kitoblari juda ko'p. Men bu to'g'rida kitoblari to'g'risida gapirmoqchi emasman, lekin Zarifboyning inson ruhiyatini tushunish jihatidan haddan tashqari bilimdon ekanligini qayd qilmoqchiman. Men bitta narsaning guvohi bo'lganman. Zarifboy o'zining huzurga kelayotgan insonning yuziga qarab, yurishiga qarab va gapni boshlashidan birdaniga va yuzining o'zgarishiga qarab turib, u kishining qanday kasallik ekanligini 80% darrov aniqlab oladi. Va buni bilish uchun inson ruhiyatining qanday ekanligiga chuqur kirib borish kerak. Uni bilish kerak, uni tushunish kerak va oradan ozgina vaqt o'tgandan keyin, suhbatlashgandan keyin o'sha odamga 100% u kishining tashxisini qo'yib bera oladi. Bu yerda men hatto bu kishini Buqrotga tenglashtirgim keladi. Buqrot aytadi, har bir kasalni tushunish uchun o'sha kasalning to'shagida u bilan suhbat qilish kerak deydi. Zarifboy ham har bir inson bilan erinmasdan, shoshmasdan, har xil qo'shimcha savollar berib, uning qalbida nima kechayotganligini darrov aniqlab oladi. Men Zarifboyni nafaqat olim, tibbiyot fanlari doktori, allomalar safiga bemalol qo'sha olaman. Chunki allomalar nafaqat o'zining sohasini, balkim boshqa sohalarni ham egallab olib, o'shalarni o'zining kasbida ishlatadi. Shuning uchun Zarifboy nafaqat nevrologiya bo'yicha, nerv tizimi bo'yicha, balkim yurak tizimi, jigar tizimi, o'pkalar tizimi, umuman organizmda qancha a'zolar bo'ladigan bo'lsa, o'sha a'zolarining qiladigan, bajaradigan vazifasi, ularning funksiyasi, nimalardan ular birinchi navbatda aziyat chekishi, mana shularning hammasini izma-iz va juda murakkab jihatlarini bilganligi uchun ham miyaning bajaradigan vazifasi bilan ularni birgalikda olib boradi.